Tabiblik tor kursimiz sizga nima beradi? Tabiblik tor kursimiz xuddi mana shu uslubda bloklarni yechishni sizga qadamma qadam o'rgatadi. Qadamma qadam maxsus yozilgan metodichkalar orqali, maxsus berilgan darslar orqali o'rganasiz. Demak, birinchi darsda siz nimani o'rganasiz? Birinchi darsda shifo qayerdan boshlanishini o'rganasiz. Tanamizga kirgan ozuqa qanday energiya berishi, yemak orqali qanday etib shifo topish mumkinligi, shifo texnikalari va sifatli affirmatsiya. Affirmatsiyalarni turli xillari bor va ayni kerakli, sifatli, to'g'ri dasturga aylana oladigan affirmatsiyalarni birinchi darslikda o'rganasizlar. Ikkinchi darslikda sog'lomsizliklar qayerdan kelishini chuqurroq tushunib o'rganasiz. Bu yerda psixosomatika, kuchli e'tiqodlar bilan ishlash, shifo dasturlari va organlar shifosi haqida mukammal bilim beriladi. Undan so'ng, 3-chi darsda siz e'tiqodlar turini o'rganasiz. E'tiqodlar turida siz buzg'unchi bloklar qayerdan kelishini, zararli e'tiqodlar nima ekanligini, bloklar bilan ishlash usullarini, tur turdagi e'tiqodlar bilan alohida ishlashni va undan tashqari har bir e'tiqod bilan alohida ishlanadigan texnikalar haqida o'rganasizlar. Undan tashqari 4-chi darsda siz ichki kovlashlar turini o'rganasiz. Sog'lomsizlik bilan ishlash texnikasini, ruhiy sog'lomsizliklar, samooценка bilan ishlashni 4-chi darsda ichki kovlashlar turi darsligida o'tasizlar. 5-chi darsda esa siz og'riqlar bilan ishlashni o'rganasiz. Negativ hissiyotlardan ozod bo'lishni o'rganasiz va pozitiv hissiyotlarni, pozitiv emotsiyalarni yuklashni o'rganasizlar. Azizlarim, shu yergacha agar sizlarga qiziq bo'lsa, iltimos plusiklarni bosib yuboringlar, chunki chat ketmayapti yoki menda ko'rinmayaptimi, internet tushib qolmaganmi deb xavotir olishga tushdim. Iltimos plusiklarni bosib yuboringlar. Menda chat qotib qoldi. Молодцы bo'ldi, mana ketdi plusiklar, mana endi ketdi. Nasiba Shodiyeva, Dilbar Atamurodova. Молодцы plusiklar ketdi, katta rahmat, chunki xavotir olishga tushdim. Chat qotib turgani uchun. Xo'p, men davom ettiraman. Demak, 4-chi darsda siz dualni, ikki tomonlama bloklar nima ekanligi, dualni ikki taraflama bloklarni qanday ishlash mumkinligini, dualni bloklarni yechish usullarini va dualni ikki taraflama bloklarning ildizini topishni o'rganasizlar. Azizlarim, 5-chi darsda siz ongli ravishda bloklarni yechishni o'rganasiz. Tanadagi og'riqlar bilan ishlashni o'rganasiz. Negativ hissiyotlarni pozitiv hissiyotlarga tanani o'rgatishni o'rganasiz. 6-chi darsda esa biz sizlar bilan barcha o'tilgan mavzular haqida tahlil darsligi o'tamiz. Va bu tahlil darsligida sog'lomsizliklar tushunchasi, e'tiqodlar tushunchasi va ikki tomonlama bloklar, ya'ni dualni bloklar haqida chuqur tushunchaga ega bo'lasizlar. Undan keyin esa 7-chi dars. 7-chi darsda biz sizlar bilan yana ham chuqurroq raskopka turlarini o'rganamiz. Xuddi tepada aytganimdek, meditativ uslubdagi raskopkalar, ongli raskopkalar va savollar berish tartiblarini o'rganasizlar. 8-chi darsda arxetiplar bilan ishlashni o'rganasizlar. Ya'ni qurbon arxetipi, g'olib arxetipi va Karpman uchburchagi nima ekanligi haqida o'rganasizlar. Undan tashqari, biz sizlar bilan 9-chi darsda ommaviy raskopka turlarini o'rganasizlar. Ya'ni uje bitta insonga emas, bir to'da ommaga bir vaqtni o'zida raskopka qilishni o'rganasizlar. Ya'ni ommaviy bloklarni aniqlashni, ommaviy to'siqlar bilan ishlashni va ommaviy raskopka o'tkazish tartibini o'rganasizlar. Keyingi darsda pul to'siqlari, biz qanchalik harakat qilmaylik, savob uchun beminnat harakat qilishni o'rganmaylik, biz baribir moddiy dunyoda yashaymiz. Shunday ekan, pul hammaga kerak. Va bu
buni biz sizlar bilan 10-chi darsda o'rganamiz. Pul bilan bog'liq bo'lgan bloklarni topish, pulga bo'lgan qo'rquvlarni yechish va motivatsiyaga olib chiqish uslublarini o'rganasizlar. 11-chi darsda yana barcha o'tilgan mavzular bo'yicha tahlil darsligi bo'ladi va u yerda qurbon pozitsiyasidan g'oliblikka bo'lgan yo'lni, omma bilan ishlash tartibini, maqsadga erishish motivatsiya turlarini o'rganasizlar. 12-chi darsda siz mijozlarga o'zingizni tanishtirish usullarini e'tibor bering. Tabiblikni o'rganish yaxshi, lekin boshqalarga o'zingizni tabib sifatida tanishtirishni bilish, mukammal tarzda qila olish bu yana ham yaxshi, to'g'rimi? Shuning uchun 12-chi darsda siz mijoz yig'ish tartibi, mijoz hikoyasini yaratish, tabib pozitsiyasiga o'tishni o'rganasizlar. 13-chi darsda mijoz bilan ishlashdagi qo'rquvlarni yechasizlar. Bu chuqur raskopka bo'ladi. Va bu yerda siz ichki ishonchsizlikni topasiz. Qarshiliklaringiz ildizini yechasiz va yana chuqur kuchli motivatsiya olasiz. Undan keyin esa yuqori narxda savdo qilishni o'rganasiz. Men aytganimdek, menda bugun sessiyaning narxi $350 turadi. Meni o'quvchilarimda O'zbekistonda $100 $150 turadi va ular bunday pulni topishyapti. Ularni bu narxda sessiyalarini sotib olishyapti. Shunday ekan, ayni mana bu yerda 14-chi darsda yuqori narxda savdo qilish turlarini o'rganasizlar. To'siqlarni topishni va to'siqlarni yechishni ongli mashq orqali o'rganasizlar. Undan keyin esa biz sizlar bilan bir hafta amaliyot darsligini tushunchasini o'tamiz va bir hafta amaliyotga chiqamiz. Undan keyin 16-chi darslikda biz sizlar bilan imtihonga tayyorlanamiz. Tepada aytganimdek, meni maktabimda ham maxsus imtihon bor. Bu onlayn maktab bo'lgani bilan bu onlayn qonuniy maktab hisoblanadi. Shuning uchun onlayn qonuniy maktablarda maxsus imtihonlar bo'ladi. Va xuddi shunday bizning o'quvchilarimizda ham 3 ta imtihon bo'ladi. Yozma test 30 ta savoldan iborat, yozma konspekt va mijoz bilan jonli ishlash videosi. Bu 3 ta imtihonga tayyorlanish ayni 16-chi darslikda bo'ladi va biz sizlar bilan birgalikda tayyorlanamiz. Kuratorlarimiz sizlarga yordam beradi va sizlar imtihonlardan eson-omon o'tib, bizning kelajak insonlari akademiyamizning sertifikatlariga ega bo'lasizlar va yana undan tashqari siz masofaviy tabib bo'lib, xuddi menga va mening o'quvchilarimga o'xshab insonlarga yordam berib, insonlarni bloklarini yechishni, o'zingizni bloklaringizni yechishni o'rganasizlar.